Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Xudo xohlasa, bugun 5-mart 2026-yil. Bugungi reklamamiz joy o'rni bo'ladi. Joy o'rnimiz 4 sotikda joylashgan, fundamentlari aytilgan. Yana xonalar ham planli solingan, o'zi chertojlar законный. Keling, ko'rsatib bering. Narxlar ham dim zo'r narxda qo'yib beramiz bu yeri. Adresimiz Progressdan kirib kelaverishda Aloqali ko'l deb aytiladi ekan. Narxi 5000 dollar. 5000 dollardan kelishtirib beradilar. Telefon nomerlarini qo'yamiz. Egalarini telefon urib o'zingiz savdosini aytaverasizlar. Bu yerda joyliklar ham ko'p, yashab o'tirgan odamlar ham, yana hammasini ko'rsatib bering. Ko'chib kelganlar. Adresi ham, точка si ham zo'r joyda joylashgan. Bog' ham bor ekan, yana u molxonadon ekan. Panchayat ham shu gap. Yurtdoshlar, Xudo xohlasa, telefon urib, yana egalarning nomerini qo'yamiz. O'zingiz kelishtirib olaverasizlar. Ajoyib narxlarda zo'r точка ekan. Fundamentlar kuzatilgan yana.